Tradingni o'rganmoqchimisiz, lekin qayerdan boshlashni bilmaysizmi? Yoki bilimsizlik tufayli allaqachon pul yo'qotganmisiz? Soxta kurslar, firibgarliklar bu eng keng tarqalgan muammolardan biridir. Uranus o'quv markazi 2017-yildan beri faoliyat yuritayotgan va Ta'lim vazirligi tomonidan ruxsatnomaga ega yagona trading markazi hisoblanadi. Bizda bilim ham, natija ham bor. Noldan professional darajagacha o'qitamiz. Kurs davomiyligi 2,5 oy davom etadi. Onlayn va offlayn formatda ta'lim olishingiz mumkin. Haftada 3 marta darslar o'tiladi. Kunduzgi va kechqurungi guruhlar mavjud. Mentor bilan va mentorsiz ham variantlar bor. Yarim avtomatik robot beriladi. Kurs davomida har kuni ofisda praktika qilish imkoniyati mavjud. Yopiq Telegram guruhga qo'shilasiz. Amaliy savdo strategiyalari beriladi. Shvetsariya metodikasi asosida ta'lim olib, eng oxirida rasmiy sertifikat yoki diplom bilan taqdirlanasiz. Bu safar xatoga yo'l qo'ymang. Haqiqiy bilim bu real natija degani. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va yangi hayotingizni boshlang.